Üçüncü, endi oligarx va vazirlik va korxonalarga tegishli laboratoriyalarni yagona onlayn platformasi yaratiladi. Qaysi laboratoriyada qanday uskuna bor, ular qanday sinovlar qila oladi va qanday quvvatlarda ishlayapti degan savolga javob bo'ladi. Har qanday laboratoriya 4-5 yilda albatta eskiradi va ularni biz 24 soat ishlatib imkoniyatlardan to'liq foydalanishimiz zarur. Bu borada Andijon davlat universiteti dotsenti Mirjamol Mo'minjonovni eshitmoqchiman. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Mana shuncha yoshlarni orasida meni alohida e'tirof etganingiz men uchun juda katta sharaf. Avvallari 60-70 yoshli fan doktorlarni ko'z oldimizga keltirardik, fan doktori deyilganda. Hozirgi kunda sizni yaratib bergan ilm fan sohasida sharoitlaringizdan foydalanib, fan doktorlari mamlakatimiz miqyosidagi o'rtacha yoshi 40 yoshni tashkil qilmoqda. Hozirgi kunda mamlakatimizda men kabi 30 yoshga kirmasdan fan doktori bo'layotgan olimlarni yetishib chiqqani albatta sizni ilm fan sohasida amalga oshirgan islohotlaringiz va yoshlarni ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanishi uchun yaratib bergan sharoitlaringizni mevasi deb bilaman. Birgina sizni sharoitlaringiz natijasida Andijonda kimyo sohasida ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanayotgan mingdan ortiq yoshlar bor. Hozir ular nafaqat ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanishyapti, balki mamlakatimizga Nobel mukofotini olib kelamiz deb shiddat bilan harakat qilishyapti. Men o'ylaymanki, bizni ham Andijon davlat universitetimizni qoshidagi tashkil qilingan kichkinagina ilmiy tadqiqot laboratoriyasini sizga taklif bildirmoqchi edimki, agar mintaqaviy laboratoriyaga aylantiradigan bo'lsak, bundan nafaqat andijonliklar, balki butun vodiylik yoshlar foydalangan bo'lardi va natijada sizni aniq ishontirib ayta olamanki, yaqin kelajakda minglab menga o'xshagan fan doktorlari o'zlarini ilmiy natijalarini butun dunyoga eksport qila oladigan, mamlakatimizning iqtisodiyotiga salmoqli hissa qo'sha oladigan yosh ixtirochilar yetishib chiqadi. Va mana shunday imkoniyatlarni bizlarga yaratib berganligingiz uchun, hurmatli prezident, sizga butun yoshlar nomidan, ilmiy tadqiqot faoliyati bilan shug'ullanayotgan yosh ixtirochilar nomidan, menga o'xshagan fan doktorlar nomidan cheksiz minnatdorchilik bildiraman. E'tiboringiz uchun tashakkur. Rahmat, Mirjalol. Albatta, taklifingizni ma'qullayman. Hammamiz birgalikda foydalanib, siz aytgan niyatlar amalga oshishi bo'yicha men o'ylayman, birgalikda yechimini topamiz albatta va men bekorga aytganim yo'q. Ko'p emas, 10 yil kerak bizga. 10 yildan keyin Beruniylar ham paydo bo'ladi, Ulug'beklar ham paydo bo'ladi. Agar o'sha paytlarda Nobel mukofoti bo'lganda Beruniy, Ulug'beklar, Ibn Sinolar, Xorazmiy bobolarimiz Nobel mukofoti bo'lardilik. Endi ularni o'rnini sizlar olasizlar degan ishonchdamiz va bunga biz qadamlarimizni shaxtam-shaxtam qo'yamiz va albatta buni natijasini kelajakda ko'ramiz. Shuning uchun men o'ylayman, vazirimiz buni yozib olib Mirjalol bilan uchrashib, bir taklif berib, bir oy ichida qarorni to'g'rilash kerak. Rahmat. Bunday ilmiy markazlarni Toshkent texnika, Samarqand va Urganch davlat universitetlarida ham tashkil qilinishi kerak. Samarqand va Toshkent shahar hokimlari ham uni yozib olib, bugungi qarorga albatta buni kirgizish kerak. Shuningdek, 100 million so'mgacha laboratoriyaga kerakli kimyoviy vosita va qurilmalarni oligarx to'g'ridan-to'g'ri sotib olishga ruxsat beriladi. Yosh olimlar tadqiqotlar uchun kerak bo'lgan uskuna, butlovchi qism va kimyoviy vositalar bojdan ozod qilinadi.